Jigarlar, assalomu alaykum. 30 sentyabr, mana presslarimiz keldi, ko'ryapsizlar, ochyapmiz. Xudo xohlasa. Ochingchi, jigar. Qani, uni ham oching. Bitta qolib ketibdi. Mana. Kim ochib yuboramiz tez-tez. Press ochish jarayoni mana bo'lyapti. Bizda оптом Ko'rsa bo'ladimi? Hammasi Xitoy mollari, O'zbekiston emas. Bular qancha ekan? Mana Qizil. Dantelli pastillarimiz Xitoydan yetib keldi. Bir kishilik va ikki kishilik razmerlarda. Mana sizlarga mana ochilyapti. Qaranglar. Оптомga 100 ming so'mdan, donaga 105 ming so'mdan qilib beramiz, azizlar. Bir kishiligi narxi. Do'konimizga kelib bemalol xarid qilsanglar bo'ladi. Sizlarni Yaprak.com do'konida kutamiz. Aloqaga chiqa olasizlar pastdagi raqamlarga: 95 805 25 25. Barchaga rahmat.